kripto aktivlar aylanması sohasida litsenziyalash va ruxsat berish tartib-taomillari takomillashtiriladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan imzolangan qonun bilan ayrim qonun hujjatlariga qo'shimcha va o'zgartirishlar kiritildi. Davlat boji to'g'risidagi qonunga kiritilgan o'zgartirishga ko'ra, kripto aktivlar aylanması sohasidagi xizmatlar provayderlari faoliyatini amalga oshirish uchun litsenziya olayotgan yuridik shaxslar davlat bojini istiqbolli loyihalar milliy agentligi tomonidan belgilanadigan miqdorda va tartibda to'laydi. Shuningdek, litsenziyalash, ruxsat berish va xabardor qilish tartib-taomillari to'g'risidagi qonunga kiritilgan o'zgartirishga ko'ra, mining faoliyati amalga oshirish uchun ruxsatnoma istiqbolli loyihalar milliy agentligi tomonidan beriladi.